Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Avto O'zbegim hamda kanal admini Shuhrat. Qadrdonlarim, bugun mana Sergeli moshina bozoridamiz. Damas narxlarini sizlar bilan video davomida ko'rib boramiz. Kamtarona mehnatlarimizni qo'llab-quvvatlagan holda bizani qo'llab-quvvatlash uchun videolarimizga like bosib, kommentariy yozib, albatta kanalimizga подписка tugmasini bosishni esinglardan chiqarmaysizlar degan umiddaman. Demak, biz videolarimizni boshladik. Hop, akalar, bizda navbatdagi Damas mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilgan yili 2024, пробег i 8000 ekan. Mashinamizni salon holatlarini ko'rishinglar mumkin. Yaxshi holatlarda turibdi. Mana пробег larni ham ko'rib olsanglar bo'ladi. Mashinamizni to'liq benzinda, salon holatlarini bitta ko'rsatib yuboramiz. Orqa salon holatlarini ham ko'rishinglar mumkin. Краска lari top-toza, ballonlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Ballonlari ham yaxshi holatlarda turibdi. Mashinamizni narxini necha pul qo'yamiz, aka? 7300 a. Bo'ladiganicha? Kelishamiz. Yettilik bitadimi? Yettiliga ham gaplashsa bo'ladi. Gendametsga berasizmi? Yo'q, naqdga. Arenda variantga? Faqat naqdga. Gendametsga berish faqat оформление. Nomeringiz? 77lik. 77lik. 077. 077 40 21. Ismingiz? Saidakbar. Saidakbar aka. Mashinamizni kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib baraka qilib yuborsanglar bo'ladi, akalar. Bosinglar. Xo'p, akalar, bizada navbatdagi Damas mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilgan yili 2021, пробег lari 136 ming. Yurgani halol deyaptilar. Salon holatlarini ko'rishinglar mumkin. Yaxshi holatlarda turibdi. Salon orqa holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Краска lari ikkita joyda пятно lari bor deyaptilar. Mana orqalarini ham ko'rishinglar mumkin. Poliklari ham bor ekan, чехол larni ham taqib qo'ygan ekanlar. Balon holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Yaxshi. Xo'p. Qani aka? Aka, nesini qo'yamiz buni? 5300. Bitadiganichi? Bitadigan. 5lik bitmaydimi? Yo'q. Gendametsga berasizmi? Arenda variantga? Kreditga beramiz. Kredit, a? Kredit, gen beramiz. Gendametsga berar ekanlar, kreditga через bank olsanglar bo'lar ekan, bemalol. Xo'p, nomerlari? 94lik. 94lik. 405. 405. 08. 08 49. Ismingiz? Azimjon. Azimjon aka. Mashinamizni kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi, akalar, bosib yuboringlar. Xo'p, akalar, bizada navbatdagi Damas mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilgan yili 2024. Пробег lari 23 ming ekan. Yurgani halol, salon holatlarini ko'rishinglar mumkin mashinamizni. Чехол larni ham taqib qo'ygan ekanlar, poliklari bor ekan. Salon orqa holatlarini ham bir sidra ko'rsatib o'tamiz. Yaxshi holatlarda turibdi. Xo'p, краска si toza. Gaz bormi buni? Gaz bor. Metan gazlari bor, a? Balon holatlarini ham bitta ko'rsatib yuboramiz. Yaxshi yumshoq ballonlardan taqib qo'yishgan ekan. Bu narxi qancha qilib beramiz, deb? 8400. 8400. Bitadiganichi? Bitadigan shu. Bitadigan shumi? Buni ham gendametsga beramizmi? Egasi so'ramiz, egasi yo'q. Qani egalar? Yo'q, yerda yoshga turaman. Shular оформление faqat. Arenda variantga через bank. Через bank. Gap beramiz. Через bankka olsanglar bo'ladi. Gendametsga bermas ekanlar. Nomeringiz? 94lik. 94lik. 071. 071. 00 41. 00 41. Ismingiz? Sodiqjon aka. Sodiqjon aka. Краска si toza. Top-toza 100%. Краска si 100% toza ekan. Bemalol kelib ko'rib olsanglar bo'ladi, baraka qilsanglar bo'ladi, bosib yuboringlar. Akalar, bizada navbatdagi Damas mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilgan yili 2011, пробег lari 310 ming, yurgani halol. Mashinamizni salon holatlarini ko'rishinglar mumkin. Yaxshi holatlarda turibdi. Salon orqa holatlarini ham ko'rsatib yuboramiz. Salon orqa holatlarini ham ko'rishinglar mumkin. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Balon holatlarini ham ko'rsatib yuboramiz. Balonlari ham yaxshi. Mashinamizda metan gazlari bor. Xo'p. Kraskasini mana shu eshik raxidan pastida bor deyaptilar. Keyin yana u yoq bu yog'ida пятно lari bor ekan. Mashinamizni nechi pul qilib beramiz aka bo'ladigani? Bo'ladigan qancha qilib beramiz? 3600 bo'lishi. 4300 qo'ygan ekansiz, 3600 qilib berasiz. Bo'lishi. Bo'lishi taqalgani. Arenda variantga? Yo'q, Gendavenskiga berasizmi? beramiz. Gendavenskiga beriladi. Nomeringizni aytib olasiz? Toshkentga, Ha, Toshkentga. viloyatga Nomeringizni aytib olasizmi? 95lik. 95lik 828 30 30. Ismlari? Sirojiddin aka. Mashinamizni kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi, akalar, bosib yuboringlar. Xo'p, akalar, bizada navbatdagi Damas mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilgan yili 21. 2021, пробег lari 69 ming yurgani halol, salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Yaxshi holatda turibdi. Evo ko'riklar yaxshi holatda taqib qo'ygan ekanlar. Po'ja, Hop. hamma narsa, ballonlari ham yengil. Ballonlari ham yep-yangi ekan. Gazi bormi mashina? Bor, gazi bor. 69 Metan gazlari bor. Hech qanaqa ishi yo'q mashina. Shundoq oladi, minadi. Salon orqa holatlarini ham bir tushuntirib ko'rsatib yuboramiz. Yaxshi holatlarda turibdi. Hop, kraskasi Kraska top toza. top toza. 100%. Любой проверка. Ha, javob. Narxi qancha qilib beramiz buni? Narxini 6,5 ming. 6,5 ming deyapsiz. Bitta deganicha? Bitta degani 6,5 mi? Telefon qilish sunnatiga o'tib beriladimi? Ha, agar siz nomingizdan chiqsa. Avto O'zbegimdan chiqsa, sunnatiga. Sunnatiga deb aytishsin, lekin обязательно, bo'lmasa o'tib bermayman. Bo'ldi. Avto O'zbegimdanman deb aytarkansizlar. Keyin kelganlarda подписка bosganlarni ko'rsatsanglar, Ha, ko'rsatsanglar o'tib beramiz. O'tib berar ekanlar narxini. Xo'p. Nomeringiz? Shu 95lik. 95lik. 8 30. 828 30 30. Buni ham Gendamirskiga beramizmi? Yo'q. Faqat оформление. Faqat оформление. Через bankkachi? Yo'q. Faqat naqd. Faqat naqd. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol Bu bitta telefon kelib qilib qolganda o'zi. baraka qo'yarsanglar. 21-yildan beri Bo'ladi. asraymiz bu mashinani biz. O'zingiz sansirab buni sizlagansiz. Ha, va nomerlari ham auksionda o'shancha yechib qo'yganman. Bemalol baraka qilsanglar bo'ladi, akalar. Bosib olinglar. Hop, akalar, bizda navbatdagi Damas mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilgan yili 2025, 5 пробег ekan mashinamizni. Salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Аккуратный qilib qo'ygan ekanlar. Чёткий qilib qarab, manimcha TS monitorlar, ikkita oyna электронный ko'tarilib tushadi. Полик lari yetidi, полик lar. Чехол larni ham yaxshilaridan taqib qo'ygan ekanlar. Обшивка largacha ham qildirgan ekanlar. Kraskasi top toza, mana saka diskalarni taqib qo'ygan ekanlar. Ballonlari ham yangi bo'lib turibdi. Salon orqa holatlarini ham ko'rsatib yuboramiz. Salon orqa holatlari ham yaxshi holatlarda turibdi. Идеальный. Порог larni ham qo'ydirib qo'ygan ekanlar akamiz. Mashina faqat gazlari ham bor ekan mashinamizni. Hop, aka, bu narxini qanaqa qilib beramiz? 9,5 ga berib yuboramiz. Qancha? 9,5. 9,5 a? Bitta deganicha? Bitta degani. Bitta degani 9,5 a? Hamma narsa bor. Sumkasi bor, чехол i bor, полик. Полный sumka bo'lgan. Полный sumka ham bo'lgan ekan mashinamizni. Hop, 9,5 ming deyaptilar. Gendamirskiga beramizmi? Yo'q. Faqat оформление. Arenda variantga yo'q. Variantga ham beramiz, vaqti 4000, 5000 bersa beramiz. Через bankka ham Notariusda naqd bersa beramiz. Nima aytdingiz? Notariusda naqd sana bersa berib yuboramiz. Bor. Notariusda naqd sana bersa berar ekanlar. Arendaga boshiga 4000, 5000 bilan chiqib ketar ekan mashinamizni. Xo'p, nomeringiz? 95lik. 95lik 952 50 50. Ismingiz? Ali. Ali. Okey, bemalol telefon qilaverasizlar, kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bosib yuboringlar. Xo'p, akalar, bizda navbatdagi Damas mashinasi. Mashinamizni ishlab chiqarilgan yili 2024, пробег lari 2200 km yuribdi. Yurgani halol, salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Кожаный чехол idan taqib qo'yishgan ekan, полик lari bor ekan. Linoleum ham qilingan ekan, a? Полный shumkalari ham bo'lgan ekan mashinamizni. Tepalarini ham navorot qilib qo'yishgan ekan. Bantlarida o'zini qo'shimcha barcholari nima deydi, shular ham bor ekan. Orqa holatlarini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Zo'r holatda turibdi mashinamiz. Ballonlari ham 12 широкий. 12 широкий taqilgan ekan. Xo'p, kraskasi toza. Metan gazi bor? Bor. Metan gazlari bor, kraskasi top toza. Aka, narxini qancha qilib beramiz? 8800 deyapman endi. 8800 deyapsiz. Bo'ladigan Kelsa ichi. kelishtiramiz. Avto o'zbegimdanman deb kelsa, yaxshi скидка qilib berasizmi? Qilib beramiz. Avto o'zbegimdanman deb kelsanglar, yaxshigina скидка qilib berar ekanlar. Гендальный qilib beramizmi? Nima? Генеральный доверенность qilib berasizmi? Генеральный mi? Оформить qilib beramiz. Faqat оформление? Ha, yo'q. Оформление o'zi qilib oladi-da, генеральный. Yo, o'zi гендоверенность beraverasizmi? Гендоверенность kami? Ha. Iloji bo'lsa оформить qilib olsin. Iloji bo'lsa оформление. Гендальный gaplashamiz. Аренда variantga? Yo'q. Yo'q. Через bankchi? Через bank sotsa osonlaversin o'zi. Через bank qilib oladigan bo'lsanglar ham bemalol o'zinglar banklarni hal qilib olsanglar bo'lar ekan, akalar. Hop, nomeringizni ayta olasizmi, aka? Nomer 832 mi? Yo'q, telefon nomeringiz. Ha, telefon 99lik. 99lik. 798. 798. 80 91. 80 91. Ismingiz? Rashid. Rashid aka. Mashinamizni kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi, akalar. Bosib yuboringlar. Qadrdonlarim, bugungi videolarimiz ham o'z nihoyasiga yetib borar ekan. Video oxirida aytamiz, albatta kommentariy yozdinglar degan umiddaman. Like bosib, подписка tugmasini bosish esinglardan chiqmadi deb o'ylayman. Lekin siz hali ham подписка bosmabsiz. Keyingi videolarimizni o'tkazib yubormasligingiz uchun bu sizga juda ham kerak deb hisoblayman. Albatta keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, joninglar sog' bo'lsin, o'zinglarni ehtiyot qilinglar, salomat bo'linglar.